153-savol. Sevgi haqida. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari, sizga savolim shuki, Allohning bandasiga bo'lgan sevgi Alloh in'omimi yoki shayton hiylasimi? Ikkinchi savolim, Alloh yo'lida sevish qanday bo'ladi? Javobingizni kutaman. Javobingiz uchun oldindan tashakkur. Javob. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning bandasiga bo'lgan sevgi shariatga xilof bo'lmagan holda bo'lsa, Alloh taoloning in'omidir. Allohning bandasiga bo'lgan sevgi shariatga xilof holda bo'lsa, shaytonning hiylasi va gunohning uyasidir. Alloh uchun sevish, Alloh yo'lida sevish kabi iboralarning shar'iy ma'nosi bir kimsani uning iymonliligi va Alloh taologa bo'lgan taqvosi uchun sevishni anglatadi. Umuman, insonning Alloh taologa bog'liq sevgisini shartli ravishda uch xil ko'rinishda ta'riflash mumkin. Birinchi, Allohni sevish, ya'ni Alloh taoloning barcha amrlarini sevib bajarish, qaytargan narsalardan qat'iy qaytish, har doim taqvoni lozim tutish hamda u zotning elchisi va habibi bo'lmish Muhammad alayhissalomga shubhasiz ishonib, dinda u kishiga ergashish, u kishini o'ziga yo'lboshchi, do'st, vali deb bilish, insoniyatning eng afzal sifatida sevish va qadrlash. Ikkinchi, Alloh uchun sevish, ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimda maqtalgan sifatlarga ega insonlarni, Alloh taolo uchun suyukli bo'lgan solih bandalarini sevish, ulardan bo'lishga intilish. Uchinchi, Allohning maxluqlarini sevish, ya'ni butun borliqni, undagi jamiki mavjudotlarni, ular ham o'zi kabi maxluq bo'lganlari uchun sevish. Iymon, aql va qalb ko'zi bilan borliqqa teranroq nazar solish, mushohada qilish, har bir maxluqda Alloh taoloning qudratini, yaratuvchanligini ko'ra olish, maxluqlarni o'rganish orqali Xoliqni yanada yaxshiroq tanish va kuchliroq sevish. Vallohu a'lam.